Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hurmatli qadrdonlar. Bugun 13-aprel, haftaning dushanba kuni. Hop. Sherstakanmi firmasidan obzor bo'lyapti Borotadan. Bu yerda 44 ta mol bor. Odil akamni o'zlari ham mashitdalar, Chorva House, Sherstakamlar. Syomka jarayoni ketyapti. Greenford, Simmental, Mickey Mouse, Obrik hammasidan bor yurtdoshlar. Kelaverasizlar, narxlarni cho'tka qilib beramiz. Xo'p, narxlarini 24 million so'mdan 28 million so'mgacha chiqazyapti. Xudo xolasa bitta joyga olgan odamga 45 tani bitta joyga olgan odamga 25 million 500 ming so'mdan ketdi. Mana bosinglar.